Asıl hatun ego ekan de. Toyib ketibdi de. Mashinadan nima qutulsam ekan de. To'xtat, hozir de. Bor de. Bitta magazin o'g'irlikka tushibdi. Zora qamalib ketsam de. Magazin o'g'irlikka tushibdi de. Tezroq qamasin, telefon qildi. Men magazin o'g'irladim. Nima ketdi? O'sha olib ketishibdi. Sud bo'libdi de. Aybini o'zi tan olganligi uchun 3 yil uy qamog'iga yig'ib qo'yadi.